narxlarni sun'iy darajada ko'tarish, iftixor qilish, monopoliya qilish, bu narsadan juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu narsadan qaytarganlar jumladan shunday deydilarki, kim musulmonlarga qimmatroq bo'lsin deb ularni narxlariga daxldor bo'lsa, Alloh taborak va taologa qiyomat kuni uni olovni ulkaniga o'tkazish vojib bo'ladi. Shunaqa insonda olovni eng ulkan joyiga o'tkazib qo'yishlik vojib bo'ladi debdi. Alloh saqlasin. Ya'ni odamlar qiynalib turgan mahalda men uzr so'rayman. Hamma ham shunday bo'lmasligi mumkin, lekin mana shu pandemiya davrida ko'rdik-ku. Ayniqsa 50 ming so'mlik dorini 1.5 milliondan olganlarini eshitdik. To'g'ri, ular ham ehtimol qayerdandir shunaqa narxda olayotgandir. Iloji yo'qligidan arzimagan ustiga qo'ygandir. Lekin boshidan o'sha hamma agar Allohdan qo'rqsa shu narsani qilmagan bo'lar. Umuman insonlarda qiyinchiligi mahalda, ularni boshiga musibat tushib turgan mahalda bundan foydalanib narxni ko'tarib bo'lmaydi azizlar. Mana bundan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Hali aytib o'tganimdek, hammamiz bir kuni bu dunyodan o'tamiz. Topgan dunyoyimiz bizga hech narsa foyda keltira olmaydi. Dunyo foyda keltirmaydigan joyga ketamiz. Shunday ekan, insof qilishimiz kerak. Insof doirasidan chiqmaslik kerak. Agar haqiqiy qiyomatda Allohning arshining soyasidan joy olaman, siddiqlar, shuhadolar bilan, anbiyolar bilan birga bo'laman degan savdogar bo'lsa, insof qilish kerak. Albatta, bu yerda narxga daxil qilib samoncha sot deb aytishga bizning haqqimiz yo'q. Bitta gapda aytamiz xolos. Insof. Insof doirasidan chiqmaslik kerak. Insofda turishlik kerak har qanaqa holatda. Ayniqsa odamlarda boshiga qiyinchilik tushganda ularni qiyinchiligidan, ularni musibatidan foydalanmaslik kerak. Aksincha payg'ambarimiz alayhisolam aytadilarki, kim bir musulmonni bu dunyodagi qiyinchiligini ketkizishga yordam bersa, qiyomatda o'sha bandani Alloh qiyomatdagi qiyinchiligini ketkizishga yordam beradi deb aytdi. Bu dunyodagi qiyinchilikni ketkizishga sababchi bo'ladigan narsa, demak, bu dunyoda ularga yaxshilik qilishligimiz bo'lar ekan.